salom do'stlar dunyoda sehrgarlik borligiga ishonasizmi men ham ishonmayman lekin ba'zi bir foksniklarni qilayotgan ishlari odamni hayratga soladi Ajablanma iloji yo'q qanday uddalar ekan buni keling bugun xuddi shunday foksniklarni sirlarini ochamiz do'stlar videoga layk like bosib keyin ko'rishni davom ettiring chunki kafolat beraman bu juda ham qiziq bo'ladi mana bu fokschi piva to'ldirilgan bokalni yo'qdan bor qiladi undan keyin esa qo'llarini biroz qimirlatib paket ichidan pivo olib chiqadi mana ostidan ham bir bokal pivo u shu bilan to'xtab qolgani yo'q paketni stol ustiga qo'ydida boshqa qo'ldi, pivo hosil qildi undan so'ng esa o'zining oyoq kiyimini yechib ichida pivo to'ldirilgan bokal chiqaradi bu Bo, uddaburon Foxchining sirini ochib ko'ramiz Foxchi birinchi bokalni paket ichidan emas kiyimidan chiqargan bo'ladi qo'lidagi butilka qayerdan paydo bo'ldi deb o'ylarsiz buni javob oddiy fokschi hammaning nazarini boshqa yoqqa jalb qilib turgan bir paytda uning ikkinchi qo'liga ahamiyat bering u qo'llarini chaqqonligi evaziga ge. kiyim orqasidan butilkani chiqarib oladi Hamma ham payqay olmasada biz uni payqay oldik keyingi <laughs> foksda esa oyoq kiyimidan qog'oz chiqarib stol ustiga qo'yadi xuddi shu ishni bajarayotgan bir paytda stol ortida bir bokalni oladi biroq buni ko'pchilik payqay olmaydi shundan keyin epchillik bilan olgan pivoni oyoq kiyim ichiga solib ulguradi shundan keyin esa xalqqa oyoq kiyimdan pivo to'ldirilgan bokal chiqqanday qilib ko'rsatadi hozir men sizlarga taniqli fokschi dinamoning bir foksini ko'rsataman agar buning sirini topgan bo'lsangiz kommentariyaga yozib ketishni unutmang bu kartalar bilan ishlovchi fokschi tayra ismli qizdan kartalar ichidan birini tanlashni so'raydi tayra kartalar ichidan dama kartani tanlaydi va unga o'z ismini yozib qo'yadi fokschi kartani olib kartalarning orasiga joylaydi qo'lini kartalar ustidan bir yurgizgandan keyin o'rtaga solingan karta kartalarning yuzida hosil bo'ladi shundan keyin esa u kartani ko'kragiga bosib kartaning suratini yo'q qilib yuboradi a u kartaning rasmi esa ko'kragida atirovка shaklida yozilib qolgan bo'ladi keling bu foksni sirini ochib ko'ramiz boshida fokschi bizga hech qanday kartani yuzini ko'rsatgani yo'q sababi u yerda 52 ta dama qarg'a kartasi mavjud tayra qaysi kartani olishidan qat'i nazar unga dama qarg'a kartasi tushgan bo'lar edi tayra qo'l qo'yayotgan bir paytda fokschi stol ostidan o'zining super kartasini oladi va kartalar ustiga qo'yadi bu super karta o'rtasidan buklana oladi ya'ni bu kartaning old tarafida xuddi uning tagida juda ham ko'p karta turgan holatda qilib ko'rsata olish imkoniyatiga ega fokuschi esa kartani o'rtaga joylagandan keyin super kartani qayirib oladi va shundan keyin eng ustidagi karta dama qarg'a kartasi qoladi tayraning kartasini kartalar o'rtasiga solganga o'xshab ko'rinadi natijada tayra tanlagan dama kartasi kartalar orasida emas eng ustiga qo'yilgan bo'ladi shundan so'ng fokschi super kartani buklab olib tashlaydi shundan keyin fokschi tayra tanlagan kartani olib ko'rsatadi e'tibor qiling u bu paytda faqat bir kartani emas ikkita kartani olgan bo'ladi ularning biri tayra tanlagan dama esa hech qanday surati yo'q oddiy karta Foxchining ko'kragida tasvirlangan karta surati oldinroq chizib qo'yilgan o'zingiz ham e'tibor bergandirsiz u yerda tayraning ismi yo'q britaniyalik dinamo ismli juda ham iqtidorli fokschi hisoblanadi uning juda ham ko'p foxlari butun dunyoni hayratga solgan bu foksida esa u bokschidan o'zini ko'tarishini so'raydi sportchi dinamoni juda osonlik bilan ko'taradi birinchi bor shundan so'ng esa dinamo sportchining ko'ziga qarab uni gipnozlab tashlaydi shundan keyin sportchi dinamoni umuman ko'tara olmaydi bu qanday sehr bo'ldi demak gipnoz degan narsa hayotda bor ekanda yoki bu ikkalasi oldindan kelishib olib barchani aldayaptimi yo'q dinamo odam anatomiyasini juda ham yaxshi biladi dinamoning harakatlariga ahamiyat bering u sportchining tirsagidan mahkam ushlab oldi xuddi shu yerda insonni yuk ko'taradigan muskullar tomirlar joylashgan bo'ladi u yerdagi mushaklar juda ham sezgir hisoblanadi shu sababli sportchi dinamoni joydan qo'zg'ata olmaydi agar ishonmasangiz o'zingiz ham do'stlaringiz bilan sinab ko'rishingiz mumkin do'stlar bizning kanalimizni kuzatib borishda davom eting videoyimiz yoqqan bo'lsa layk like tugmasini bosing biz bilan qoling bizda yana ham qiziqarli videolar qo'yib boriladi